Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana Asadbek Gaming. Bugungi videorolikimizda Dynamike Brawlerda krisalik qilib, Dynamike Brawlerni kuchaytirishga harakat qilamiz. Men videorolikda yana Null Brawl'danman. Dynamike'im 1700 ligiga ahamiyat bermanglar. Null Brawl'da har bir partiya yutganingiz uchun 100 kubok va 100 kubok 80 kubokdan ayiradi. Bugungi videorolikimiz qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Bo'lmasa boshladik. Mana birinchi partiyani ham boshlayapmiz. Xo'sh, har doimgidek oddiy o'zimizda odamlar tushgan. Voy, mana shu yerda endi jimgina o'tiramiz. Kimdir kelishini kutib. Voy, hech kim kelmasa ham kerak, lekin bu challenge uchun ancha asab kerak bo'ladi. Yana ozroq kutamiz, kelmasa olib ketaveramiz. Dynamike'da o'zi unaqa yomon o'ynamayman, yaxshi o'ynayman. Mana bir kishi kelyapti. Aylanyapti menga qarab. O, tushdi mana shu. Давай. Voy, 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 voy. Avtoataka qildim. Voy, avtoataka qildim. Avtoataka pastga tasha, qoch. Voy. El Primo o'ldirdik, lekin Edgar bizni o'ldirib ketdi. Avtoataka qildim. El Primoga otishim kerak edi, Edgarga otardim. Вообще. Mayli, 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 mayli. Ничё, ничё, ничё. Keyingi partiyani boshlaymiz. Ничё. Xo'sh. Kim bu? Tikmi? Tikmi? O'ldirolmayman man buni. Kim bo'lmoqchiman? Voy. Aylanyapti kit. Kitga ishonch yo'q. Kitga ishonch yo'q. Kitga ishonch yo'q. Hech qachon. Nima qilyapti hayvon bu? Tik nima qilyapti tik? O'ldirolmayapman. Вообще, voy. Ketdi. Bechora tik bo'lib ketdi. Xo'sh, o ana tushdi. O, voy qochdi. Voy. Oxirgi o'qim sal neta chiqdi. Kelmayaptimi oldimga? Voy. Oxirgi o'qim sal neta chiqib qoldi. Voy. Voy. Edgar po'nqillatib ketdi. Mayli, ничё. Yana boshqatdan. Boshqatdan, boshqatdan. O'xshamayapti, o'xshaguncha o'ynayveramiz jigarlar. Xo'sh, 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 xo'sh. Mana shu yerda o'tiramiz. Mana shu yerda jimgina o'tiramiz. Odam kelguncha uydan 2x qilaman jigarlar, rozi bo'lasizlar. Odam yo'lga vash kelmagani uchun yo'ldan ketdi, endi mana shu yerda o'tiramiz. Kimdir kelishini kutib, kimdir kelib qolar endi. Aniq kimdir keladi. Gadjetchalarim takoy turibdi. No, kelsa chiq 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 otaman, o'ladi. Yosh Dynamike keldi, Dynamike tuzoq tushiramizmi? Voy, menga otib qoldi, menga otib qoldi. Mana bu yerda jinam bor. Yo'ldan qochib, mana shu yoqqa sekin joylashamiz. Ketdi, Leon o'ldirordi jinni. Xo'sh, Leon, Dynamike va biz qoldik. Mana shu yerda kutamizmi? Yo'q, mana shu bankka olaylik. Va ko'rib qoldi meni. Voy, pidaraz, meni ko'rib qoldi. Meni ko'rib qoldi. Voy, Dynamike ham menga tashlayapti. Voy. Voy, voy. Voy, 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 voy. Kim bo'lganmi bular? Voy, krisalar. Kim bo'lyapti bular, mayli. Mayli, qotirni o'ldirib yuborishdi. Uchinchi partiya ham normalniy tugamadi. O'ynayveramiz, o'ynayveramiz jigarlar, nima qilamiz boshqa? To'rtinchi partiyami bu? To'rtinchi partiyani ham boshlaymiz mana. Shu partiya hech bo'lmasa tuzog'imizga o'ldiramiz degan umiddaman. Davay, mana shu yerda kutamiz yana. Mana Mortis meni ko'rib qoluvdi, kelmasmikan a? Xo'sh. Kardelis bankani olib kelarmikin? Yo'q, ketvordi. Ketvordi, afsuski. Videoni 2x qilamiz. U joyimizdan ketib mana shu yoqqa keldik. Xo'sh, bu yoqda Mendi bor. Xo'sh, arti bor. Qotirsak bo'ladi, gadjet olsin. Xo'sh, benzin o'ldiramizmi? Voy, xato. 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 Yo'q. To'g'ri. Xo'sh, arti katta, arti quvlabdi, nima qilamiz? Mana bu yerda Willow. Mortis. Voy, qochamiz, qochamiz. Ay, Mortis o'ldiradi, yo'q. O'ldiradi Mortis. Yo'q, voy, o'ldirdi. To'rtinchi partiya ham rasvolik bilan tugadi. Beshinchi partiyaga yo'l olamiz, jigarlar. O'xshamaguncha qilaveramiz, qilaveramiz. O'zi o'xshadimi? Bir ikki marta o'xshadi shekilli. Хотя бы Dynamike'da 2000 kubik qilib qo'yishimiz kerak. Boya aytib o'tganimdek, bu Nus Brawl qo'shsa 100 kubik qo'shadi, ayirsa esa 80, 90 har xil ayiradi. Mana shu yerda stulni контроль qilib turamizmi? Voy, xato, xato. Bo'ldi, ketdi, qochib ketdi. Banka olamizda, mana shu yerda o'tiramiz biz endi. Voy, sakramaslik kerak, mayli. Bitta sakraymiz. Voy, lekin ikkita banka. Bul, bul. Bulni o'ldirib yuboramizmi? Qochib ketdi. Keladi, lekin pastdan keladi, aniq. Mana shu kutib olamiz. Keldimi? Keldimi? Voy, xato. Xato, xato, xato. O'ldi. Oy, oy, oy. Arang o'ldirdik. Arang, arang, judayam arang. Shu bankani chopdi. Зато bulni o'ldirib yubordik. Yaxshi. Shu partiya top 1 olamiz. Shu partiya olamiz mana. Mana shu yerda o'tiraylikchi. Ana yerda Kit yuribdi Mortis bilan team bo'lib. Xo'sh, kimni o'ldiramiz? Mana shu nima? Ketdi. Ketdi, o'ldi Stu ham. Yaxshi, bu partiya ishimiz yurishyapti. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'sh, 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 xo'sh. Tepaga ketdi Mortis. Tepaga ketdi. Давай. Давай. Bitta bitta kellaring. Voy, voy, giper xato otdim. Voy. Yaxshi, Mortis o'lib ketdi. Xo'sh. Kit, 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 Stu o'ldirib yubor, o'ldirib yubordi. Stu ketdi. Stu bilan birga bir vaziyat. Man yutsam kerak. Stuni контроль qilish kerak. Контроль, контроль. Mana shuni otib o'tiraversak. Xo'sh, devorni buzadi aniq. O, ana. Ana top 1, top 1 oladigan kun ham bor ekan u. Ana jigarlar уже ishlar yurishni boshladi. Asta sekin. Xo'sh, bu partiya bitta Mortis, Cordelius, Fen, Bibi. Нормальный, нормальный. Нормальный. Bankalarni olib olamiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Voy, ikki sakrolmayman, o ana. Mana shu yerda o'tiramiz. Kelgunicha shu yerda o'tiramiz. Xo'sh, videoni 2x qilamiz yoki qilmaymiz. Hozircha hech kim yo'q, hech kimdan darak yo'q. Shu yerda kutishda davom etamiz, endi nima qilardik? Xo'sh, kelardi, hech kim qachon kelarkan? Desa to'q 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 qotirib o'ldirib yuborardim. Mayli, ketadan Mortisga otdi, shu atrofdagi esa o'ldirib yuborardim. Shu atrofdagi otdi. Oy, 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 mana oldimga Mortis keldi. 1, 2, 3, o, o'ldi. Ana, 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 ana. Yaxshi, yana bitta xo'rak bor. O'sha Cordeliusga otdimi? Cordeliusdan, voy, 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 дальше ga otdi. Дальше ga otdi. Дальше ga otdi. Voy, o'lmadi. Voy, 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 ultani sal qiyshiq otdim, sal. Ulta sal qiyshiq otdimda, sal qiyshiq otmaganimda tegardi deb o'lardi. Voy, afsuski qo'ldan chiqib ketib qoldi. Mayli, mayli, mayli. Ничего, ничего. Mana shu yerda o'tiramiz endi. Kelishini kutib. Kelmayapti-yu, ha? Qachon kelarkan? Xo'sh, men gadjetim bormi, kit desa ham qoqillatib olaman, u kelmayapti afsuski. Kelsin, kelsin, kelsin. Kimdir kelsin. Hech kim yo'q, hech kim kelmayapti. Kutishda davom etamiz. Kutishda davom etamiz. Kelmayapti-yu, gol bazamizdan chiqamiz. Yengam keldi, gadjet bilan qotirdim, qochamiz, qochamiz. Cordelius o'ldirib yubordik, yaxshi. Voy, bu giper yoqdimi? Voy, o'ldirib yubordi. Afsuski, top necha? Top 3. Top 3 yaxshi bo'laveradi bizaga. Xo'sh, bo'lmasa keyingi partiyani ham boshlab olamiz. Keyingi partiya, keyingi partiya, keyingi partiya. Ketdik, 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 ketdik. Shu oxirgi partiya bo'lishi mumkin, нормальный. Agar o'yna olsak, shu oxirgi partiya bo'ladi. Xo'sh, menimcha unaqa Mortisga tushmadi. Yurakcha qo'yyapti Nita. Yo'q. O'ldirib olamiz, o'ldirib olamiz. Shunaqa qilib turaylikchi. Tankdan ola olarmikin? Voy, bizaga Mortis yotdi-yu bu yoqdan. Mita bu yoqdan Mortis. Qoch, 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 qoch. Qoch, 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 qoch. Tushmadi. Mortis yotdi, gadjet yoqamiz oldimizga. Ha? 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 Ana, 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 ana. O'ynashma, o'ynashma. Yana shu bo'ladi. Mortisni ham o'ldirib yubordik. Mortis Dynamike'ni o'ldira olmadi ya, uyat. Xo'sh, men bemalol bankka olib surib yubormoqchi menimcha. Biz bunga qo'ymaymiz. Voy, qochib ketdi. Sal yetmadi, ultam qochib ketdi. Mayli, shu yerda kutamiz. Piper otibdi asabga tegib. O'ldirib yuboramiz, tegmayapti. Voy, tegmayapti. Tegdi, tegdi, tegdi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, крыса ligimiz o'xshatdi. Endi mana shu yerda kutamiz. O'zi bitta joyda kutsak, hech kim kelmayapti. O'zimiz qidirib topib o'ldirishimiz kerak ekan. Крыса lik degan videorolik. Чё-то bo'lmadi. Oy, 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 o'ldirib yubordik. Yaxshi, yaxshi. Voy, ultam shalqi ketib qoldi. Mayli, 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 mayli. Yaxshi, hozircha yaxshi ketyapti, hozircha yaxshi. Top 1 olamiz. Top 1 olamiz, ishoninglar. Xo'sh, bu qaysi paysida esimda ham yo'q nomi. Tashotdi. Щит chasiga kirib oldi. O, ana. Foydasi yo'q bunaqa щит larda menga, foydasi yo'q. Ikkinchi kim bu? Bu Sem, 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 Sem. Semni o'ldira olmasak kerak. Sem kuchli боец lekin. Xo'sh, контроль qilib turamiz. Keldi. Keldi. To'g'ri. Gadjet xato. O, ana. Oy, oy, oy. Top 1, top 1, top 1. Вообще, просто имба. Просто имба top 1 bo'ldi. Xo'sh, Dynamike'imiz ham 2000 kubok bo'libdi. Eson omon 3 partiya yutim. Sizlarga har doimgidek game servisimni reklama qilib o'tmoqchiman. Game servisim Telegram kanalimda. Telegram kanalimga qo'shilish uchun kommentariyaga yoki описание orqali bemalol o'tib qo'shilib olsanglar bo'ladi. Mana hozir yana yozib qoldirdim. Oldin aytib o'tgan Telegram kanalimda любой gamelar, Brawl Passlar hammadan arzon. Mana ko'ra olishinglar mumkin. Bemalol o'tib arzon narxlarda murojaat qilsanglar bo'ladi. Macherano deysizlarmi, game deysizlarmi, magazindagi скидка deysizlarmi, Brawl Pass deysizlarmi, Pro Pass deysizlarmi, любой ini olib beramiz. Bemalol o'tib Asadbek shopdan xarid qilishinglar mumkin. Фейк larga aldanib qolmanglar, bemalol o'tib olinglar. Telegram kanalimda har doim turnirlar bo'ladi. Deyarli har haftada 30 gemlik turnir qilaman. Undan tashqari har kuni turnir qilaman. И har haftada 30 gemlik turnir. Undan tashqari katta konkurs ham boshlaganman. O'tib konkursimga ham qatnashib qo'ysanglar bo'ladi. Har doim turnirlar bo'ladi. Hozir ham juda katta bir turnir boshlaganman. Yutuqqa 100 ming so'm qo'yilgan. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Bo'lmasa jigarlar, videorolik yoqqan bo'lsa, kommentariyaga o'z fikringlarni yozib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Sizlar bilan Asadbek Gaming bo'ldi. Hammaga xayr, do'stlar.